Man ovozimni eshityapsizmi seni? Eshityapman, gapiraver. Ko'rganmiz sizni qaykalarni. Siz bunga o'zingizni kamsittirib qo'ymang, siz gazini beravering, nigina bo'lsa o'ziga. Nima u gapirsa jim o'tiribsiz. Birro-birro javob qaytaring. Nima u, kim u? Bo'lsa bitta. Men chidamadim, kim bu? Meni hozir ko'rsataman, kimligini bilasan. Ne? Kamsittirmang o'zingizni. Nima? Kimligimni bilging kelyaptimi, Chingiz? Ha? Man qo'rqmayman sendan, qo'rqmayman. Ha, qo'rqmayman Nima sendan. Erkak Yo'q, e? Zo'r bo'lib qoldingmi sen? Ha? Ovozing ko'tarilib qoldingmi? Ha? Bosing jonim. Bonu, bular mani Bekxon, sen ham ovozimdan jim o'tir. Ha deb negi negi deb yalaqqiga o'xshab negi deb gapira olmay it yalaq. Man Chingiz aytaymi, it yalaq bo'lib qoldi Bekxon. Negi jonim, Chingizga gapira olmaysanmi? Bonuga tilimiz o'tmaydimi? Negi jonim deb gruppavoy billa qilishyapsanmi Chingizni o'rtaga qo'yib? Uyat bo'ladi. Hey, hey, hey. Bexon aka, aka deganimga siz ham Qani uyaltiryapti, tarbiyamni buzib yubordi bu. Bekxondagilar obuna bo'lamiz, mana kelinglar. Bu bola вообще толк, бестолковый gapiradi Yegan semirib постоянно. ketasan, ne unaqa yeyapsan, chapillatmasdan ye. Xurmo yemayman. Бестолковый gaplar gapiradi Bekxon. Chapila. Ye. Bu Chingiz og'a yeyishidan baqira oling. Og'a qarang, qanaqa chiroyli yeyapti. Bay Bu bay yetim bay bay bay. Telegramda Yeyishi ham- gaplashib olganda, ko'patchi Bekxon. Men ishonmayman. Rejalashib olgan Ana bu. go'zallik. Yo, unaqa sifat bizani o'rtamizni sovutmang. Mendan boshqa hech kim bilan Telegramda gaplashmaydi bu qiz. Men ishonaman. To'g'ri. Sen kimsan? Men ham boshqa hech kim bilan gaplashmayman. Voy voy voy. Mana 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 baxtim keldi. Voy rahmat. Nega bu kim? Bu kim Yaxshi nimaga bo'pti, sen bilan men o'zimni Telegramda sevaman. gaplashadi? Sen meni sevma, sen Bekxon. Fu, bilaq. Sen meni sevmasang, men o'zimni sevaman. Короче, obunachilarim, meni sevinglar. Menga obuna Sen bo'lib, hisobga hammani hammaga sevasan, ey, yoqaman. hisobsa. Qattu. Hammaga yoqaman. Rahmat. Qattu. Man Amerikaga Qattuga, boraman. qattuga. Bekxonlar g'iybatimni qilishar. Meni ko'rganda o'zini ovuntirar. Man Podpiska tashlaymiz menga bu. Lovesto bolam. Qizchalaringni oldida, yigitingni oldida bemalol meni doimo, chunki figuram allo. Qayerga borsam Bekxon yopishar. Rahmat. Somsa deb gap Hayda men otlar. yopishdim, ey, to'xta. Hayda men yopishdim, ey, nima deyapsan, ey, og'zingga Bruklin qarab. xalos. Bruklin yutqizamiz. Bir marta mana bu botni berib qo'yishgan, bu botdan na bitta like osadi, na uradi, boru. Ikki